Stalinning siyosati mintaqada islomni yo'q qila olmadi, ammo u Markaziy Osiyodagi ruslar va yerli aholining aralashuvini yanada murakkablashtirib yubordi. Butun boshli elatlar Sovet ittifoqining boshqa yerlardan Markaziy Osiyoga badarg'a qilindi. Ularning ko'pchiligi Farg'ona vodiysida yerlashdi. Ba'zilar, masalan, Meshxet turklari o'zbeklardan ko'ra farovonroq yashar edilar. Iqtisodiy norozilik va etnik qutblashuv 1989-yilda Farg'onadagi o'zbeklarni Meshxetlarga qarshi qayragan omillar edi. O'zbeklar o'z uylarini qizil matohlar bilan belgilab chiqishdi. Belgilanmagan uylar esa yoqib yuborildi. У меня до родной брат дома сожгли его. И дом все сожгли, а кальон... Менің амаквачамның үйіні яқып юборышты. Фақат девары қалды. Телевизор, радио, хамма нәрсәні яқып күлге айлантырышты. Девар ва мөріден башқа хіш нәрсәсі қалмады. И дима ходя кальонны. Xolid Bayramov 40 yildan ortiq umrguzaronlik qilgan uyini tashlab ketish uchun juda ham keksalik qiladi. Ammo 300 ming Meshxet turklari Farg'onadan avval Toshkent, keyin esa Ozarbayjon va Rossiyaga yo'l oldilar. Qolayotgan Meshxet turklari uchun esa hayot tahlikali va iqtisodiy kelajak har doimgidan ham yomon. For most Uzbeks, the economic future is Iqtisodiy kelajak ko'pchilik o'zbeklar uchun ham ma'lum. Ularning 4dan 3 qismi shaharlardan tashqarida yashaydi. Qishloq aholisi asosan paxtaga tayanadigan qishloq xo'jaligi iqtisodiga qaram. Qishloq odamlari uchun mustaqillik ko'p narsa bergani yo'q. Ismoil Ismatov va ayoli 50 yil kolxozda mehnat qilishgan. Ular uchun mashaqqatli hayot hali ham davom etyapti. Men kolxozchiman. Shu uchoy to'ray o'sha sutiga qarab 40 so'mmi 50 so'mmi haq to'laydi bizga. Kuzgacha ur. Qishichi net to'lamaydi qishda. Ish yo'q bizda. Qiladigan ishimiz yo'q uchun to'lamaydi. O'zgarishlar naborot qimmat endi. Qimmatchilik bo'ldi. Aslida o'zgarish bo'lgan yo'q. Но бусам мусулманчылык өтүп калды, да яхшы болду ю. Энди кийинчалык 10 алып кетер дияпты. Энди биз ал энди 10 алса керек дейбиз. Ахыр энди неле энди билмедим, мен кана болады. Энди азырча огыр розвонлар. Болуяпты дийишяпты. Телевизорларда көрсөтүяпты. Ошонака урушуларды. Йо, батта хал болган йо, накала тынч. Азырча Энди мына яна нахнавалар көтөрүлүп кесе болушу мүмкүн энди. Просто энди бу кыйынчылык болсо урушат да энди адамлар бир-бири менен. The difficulties will continue while the Iqtisodlar o'tish davrini boshdan kechirarkan qiyinchiliklar davom etadi. Sovet ittifoqidan O'zbekistonga uncha katta sanoat qolmadi. Ko'mir, mis, oltin va uran singari xomashyolar boshqa joylarda qayta ishlangan. Bugun O'zbekistondagi bor sanoat ham orqada qolgan va sobiq Sovet ittifoqidan tashqarida hamkorlar topishga qiynalmoqda. This factory made military electronic processors. Mana bu zavodda harbiy elektronik protsessorlar ishlab chiqarilgan. Sovuq urush birdaniga tugab qolgach, zavod ham o'zining yorlig'ini o'zgartirishga majbur bo'lgan. Butun Markaziy Osiyoda bo'lgani kabi O'zbekistonda ham Sovet ittifoqining qulashi oziq-ovqat narxlarining osmonga sapchishiga olib keldi. Hozir iqtisodi qishloq xo'jaligiga asoslangan bo'lishiga qaramasdan, O'zbekiston oziq-ovqatning katta qismini chetdan sotib olishga majbur. Ta'minotning kafolatlanmagani va narx-navoning ko'tarilib ketishi poytaxt Toshkentda talabalar qo'zg'aloniga sabab bo'ldi. Talabalar ochlik e'lon qilishlari ortidan iqtisodiy nochorlik mustaqillikdan so'ng prezident etib saylangan sobiq kommunistlar rahbari Karimov hukumatiga qarshi siyosiy norozilikka aylandi. Их резко осуждаем, потому что Biz ularni keskin qoralaymiz. Chunki avval bizda Rossiyaning diktaturasi edi. Hozir esa, garchi yumshoqroq bo'lsa ham, O'zbekiston diktaturasi. Poytaxt Toshkentdagi keskinlikni yumshatish uchun talabalar avtobuslarda majburan uylariga yuborildi. Ammo prezident Karimov boshchiligidagi eski kommunistlarning hokimiyatiga qarshi chiqayotganlar faqat talabalar emas. Muhammad Solih 1991-yil dekabrdagi prezident saylovlarida Karimovga qarshi nomzodini qo'ygan. U o'ziga berilgan rasmiy 12% ovozning soxtalashtirilgani
va mustaqillikning demokratiya olib kelmaganini da'vo qiladi. Sobiq kommunistlar o'zlarini xalq demokratlari deb qayta nomlashdi. Ammo ularning partiyasining mohiyati o'zgargani yo'q. Ya'ni u hali ham KPSS davlat partiyasi sifatida qolmoqda. Bu partiyaning barcha rahbarlari va a'zolari hokimiyat tizimlarida ishlayotgan odamlardir. Ya'ni bu partiya davlat partiyasi, siyosiy partiya emas. Государственная партия, не политическая. Mayli, qanaqa Other groups have so far been unable to register. Boshqa guruhlar esa hozirgacha o'zlarini siyosiy partiya sifatida ro'yxatdan o'tkazishga muvaffaq bo'lganlari yo'q va harakatlar sifatida qolishayapti. Birlik 1988-yilda tuzilgan. Uning tarafdorlari mustaqillik O'zbekistonga hech narsa bermaganini da'vo qilishadi. После того, как Каримов пришёл к власти, первым делом он запретил проведение Каримов hokimiyatga kelganidan keyin birinchi qilgan ishi miting va namoyishlarni taqiqlash bo'ldi. Menimcha u Boltiqbo'yi jumhuriyatlari tajribasi va Moskvadagi voqealar misolida miting va namoyishlar amaldagi hokimiyat uchun xavfli ekanini anglab yetgan. Biz o'z ro'znomamizni Rossiyada chop qilib, yashirin yo'llar bilan O'zbekistonga olib kelamiz va yashirincha tarqatamiz. Bularning hammasi Karimovning hech qanday demokratik o'zgarishlarni amalga oshirish niyati yo'qligini ko'rsatadi. Erk ham, birlik ham dunyoviy ko'p partiyavilik asosidagi demokratik tuzumni qo'llab-quvvatlayotgan va joriy tuzumga qarshi kurashayotgan bir paytda qudratda o'z ulushiga ega bo'lishni istayotgan uchinchi kuch ham bor. Mustaqillikdan so'ng ba'zi islomiy faollar o'z partiyalarini tuzishga harakat qila boshlashdi. Islom uyg'onish partiyasi qishloq joylardagi aholining islomiy kayfiyatlarini safarbar qilishga umid qilgan edi, ammo prezident Karimov ma'muriyati uni noqonuniy deb e'lon qildi. Xudo xolasa, bizlarni Alloh Qur'onda registratsiya qilib qo'ygan. Ala inna hizballohi humul muflihun deb. Islom partiyasining maqsadi xalqqa Qur'onni tanitish, Qur'onning ichidagi Alloh insoniyat uchun yuborgan qonunlarni tanitish, insoniyat dunyoda va Allohning oldida qanday qilish, qanday ish qilsa baxtli bo'ladi, buni Qur'on ko'rsatib bergan, Rasullarning hayotlari, hadislari ko'rsatib bergan, mana shu hayotni, mana shu yo'lni xalqqa yetkazishlik. Sovetlarning O'rta Osiyo va Qozog'istondagi muftisi vazifasidan chetlatilgan edi, ammo hozirda qayta saylanmoqda. U islomiy shariat qonunlarining joriy etilishini istaydi. Самая высокая цель каждого права. Har bir taqvodor musulmonning eng oliy maqsadi islom shariati qonunlari ostida yashashdir. Shuning uchun biz barcha musulmonlar shariat qonunlari ostida yashashni orzu qilamiz. Hozirda bizning birinchi galdagi vazifamiz butun mintaqadagi dindorlik darajasini Farg'ona vodiysiga tenglashtirishdan iborat. Biz shu yo'lda ish olib boryapmiz. К этому мы и работаем. O'zbekistonda islomiy uyg'onish boshlanarkan, boshqa musulmon davlatlar, jumladan Saudiya Arabistoni, Pokiston va Liviya masjidlar qurish uchun mablag'lar bera boshlashdi. Ammo pul musulmonlar orasida bo'linishlarga sabab bo'ldi. Chetdan hadya qilingan 1 million nusxadagi Qur'on 50 rubldan sotilgan. Islom uyg'onish partiyasi muftiyini bu mablag'larni o'zining O'rta Osiyo va Qozog'iston musulmonlari rahbari sifatida qayta saylanish uchun sarflaganlikda aybladi. Musulmonlarni Qur'onni sotib, pulini o'rniga boshqa vaqf qilamiz deyishdi. Olayinki biz hozirgacha uni puliga mana bu masjidni qurdik, yoyinki mana bu madrasani qurdik degan narsani hali ko'rganimiz ham yo'q, eshitganimiz ham yo'q. Shuning uchun bu narsa shariatga dinga xilof narsa deb hisoblaymiz. The mufti denies these allegations. Mufti bu da'volarni rad etadi va Islom uyg'onish partiyasining o'zini noqonuniy moliyaviy harakatlarda ayblaydi. Никаких денег предвыборной кампании не было трачено. А то, что было, значит, раз даны в помощь мечети, это деньги от Ular bu gaplarni to'qib chiqarishgan. Saylovoldi kampaniyasiga hech qanday pul sarflanmagan. Masjidlarga yordam sifatida berilgan Liviya islomga da'vat tashkilotining mablag'lari haqidagi hisobot mening qo'limga tushdi. Bu hisobot O'zbekistonda ro'yxatdan o'tkazilmagan Islom uyg'onish partiyasiga 100% qarshi. Mana bu yerda bu odamlar 18 ta yirik masjid qurishgani yoziladi.
Bu masjidlarda mingdan ortiq odam ibodat qilishi aytilgan. Har bir masjidda diniy maktab bo'lishi aytiladi. Biz qidirib birorta ham masjid yoki diniy maktabni topolmadik. Religiozniya shkola. Мы, значит, искали, не нашли ни одной мечети, ни одной религиозной школы. Ikki rahbar bir-birlarini pullarini o'zlashtirishda ayblasharkan, Namanganda mahalliy hokimiyatdan sabr kosasi to'lgan faollar qonunni o'z qo'llariga olishdi. Ular islomiy qonunlarni joriy etish maqsadida islom lashkarlarini tuzdilar. O'zini islom armiyasi deb atovchi guruhga 24 yoshli Amirul Mo'minin Tohirjon boshchilik qiladi. Nam prikaz от Бога тоже от пророка, чтобы если такой какой-то плохо дело или преступник Bizga Alloh va payg'ambar tomonidan biron yomon ish qilayotgan odamni ko'rganda darhol to'xtatish buyurilgan. Agar kimdir islomga qarshi chiqsa, biz unga javob berishga tayyormiz. Biz davlatni Qur'on va payg'ambar alayhissalomning so'zlariga itoat qiladigan odamning boshqarishini xohlaymiz. Atimo vidit, чтобы такой человек должен возглавлять, чтобы он должен подчиняться Qur'ону и слову пророка Мухаммада алейхиссалом.